Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari Michelle Bachelet vazifa o'tash muddati to'shishdan burun Xitoyning Uyg'ur va Tibetlarga qaratilgan kishilik huquq dafsandichiligi to'g'risidagi dokladini e'lon qiladiganligini bayon qilgan. Michelle Bachelet Xitoy hukumatining talabiga binoan 23-maydan 28-maygacha Xitoy kontrolligidagi atalmish Xinjiang, ya'ni Sharqiy Turkistonni o'z ichiga olgan 6 kunlik rasmiy ziyoratda bo'lgan. Ziyorat oxirlashganda Bachelet bayonot e'lon qilib, Sharqiy Turkistondagi kishilik huquq doklatining qachon e'lon qilinganligini oshkorlamagan. Bacheletning mustabid Xitoyning Sharqiy Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligi to'g'risidagi so'zi kishilik huquq faoliyatchilari va muhojiratdagi Xitoy ishlar mutaxassislarining uni Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi xizmatidan istifa berishga chaqirgan. Tarixda Xitoylar Uyg'ur xalqining o'ltiraq rayonining tarixi nomini Xitoycha o'zgartirish orqali sistemali qirg'inchilik qilgan va izchil davomlashtirmoqda. Xitoy hukumati yolg'on arxeologik isbotlarni ishlatib, o'zlariga tava bo'lgan nurg'un yolg'on, saxta rivoyatlarni to'qib chiqqan. Nancy Pelosi kelar ay Tayvanni ziyorat qilishni planlagan bo'lib, Xitoyning Tayvanga bo'lgan besimining kun sari kuchayayotganligi uchun o'zining Tayvanni qo'llaganligini bildirgan. Bu Amerika Avom palatasi boshlig'ining 25 yildan buyongi tunji ziyorat ekan. Xitoy buningga kuchli inkas qaytarib, Amerikani ziyoratdan ogohlantirib, Washingtondan bir jungo prinsipida ching turishni talab qildi. İran prezidentligining bayonotida Turkiya, Rossiya va Iran o'rtasida poytaxt Tehronda o'tkazilgan Ostona formatlik 7-navbatlik 3 taraf boshliqlar yig'iniga qatnashish uchun Tehronga yetib kelgan Putin prezident İbrahim Raisi bilan ko'rishdi deyildi. Bayonotda uchrashishda energiya, qatnash va savdo munosabati qatorliq nurg'unlagan sohalarga hamkorliklarni yanada kengaytirish fursatining muzokara qilinganligi bildirildi. İran va Rossiya rahbarlarining uchrashishida yana rayon xarakterlik o'zgarishlarning muzokara qilinganligi uqtirildi. Amerika Davlat bexatarlik kengashi strategiyasi aloqa boshlig'i Turkiyaning Qora dengiz ochliq koridori jihatidagi tirishchanligi minnatdorlik bildirib, Birlashgan Davlatning mazkur planda Turkiyaning yadroliq roli borligini ta'kidladi. Ukrainaning birinchi xonimi Olena Zelenskaya Seyşembe günü Aqsarayda Amerikaning birinchi xonimi Jim Biden bilan ko'rishdi. İkeylen eng oxirgi qitim bu yil may oyida Biden xonim Ukrainaning g'arbida tuyuqsiz ziyoratda bo'lganda ko'rishgan. Prezident Joe Biden Ukrainaning birinchi xonimiga bir dasta gul sovg'a qildi. Gul dasta Ukraina bayrog'ining rangi bo'lgan seriq oftobparast, ko'k gidringa va oq damfil qatorliqlarni o'z ichiga olgan. Rossiya energiya şirketleri İran bilan Iranning neft va tabiiy gaz sohasiga 40 milliard dollar mablag' selishni o'z ichiga olgan tushunish eslatmasi imzoladi. İran davlatlik televiziya stansiyasi bu kelishimning poytaxt Tehronda davlatlik İran neft şirkati va Rossiya energiya şirkatining mas'ullari tomonidan imzolanganligini e'lon qildi.